Xalqimizni ishonchiga kirgan Ishonch tarmoqlar do'koni yana bittaga ko'payyapti Buxoro shahrida. Qarsaklar bilan olqishlab qo'yamiz, ha? Yutuqli o'yinlar sizlarni kutyapti. Mana shu Buxoro xalqimizni yangi ochilgan Ishonch do'koni bilan tabriklayman. Kelinglar, juda ham arzon narxlar, hayron qolasizlar. Xalq bop narxlar ekan. Xalqqa xizmat qilishdan mana shu xodimlar hech qachon charchashmasin. Barakotini bersin, mana shuni ochganlarga katta rahmat. Demak, Ishonch tarmoq do'konlaridan sizga sovg'amiz bor. Mana shu sovg'ani qabul qila olasiz. Buxoro xalqini biz do'konimizga taklif qilamiz. Ishonch, hayotni hozirdan boshlang.